Allohga ishonish insonga xos. Din to'g'risida olib borilayotgan ilmiy ishlar natijasida ayon bo'ladiki, dindorlik barcha bashariyatning umumiy sifati bo'lib, unda qadimgilar ham, hozirgilar ham barobardir. Hech bir xalq dinsiz bo'lmagan. Ko'pchilik olimlarning fikricha, Alloh din kabi tushunchalar insonning asli tabiatida mavjud bo'lib, bu tushunchani ularga odatdan tashqari kuch, ya'ni Allohning o'zi bergandir. Ushbu fikrni qo'llab-quvvatlovchi olimlarning eng mashhurlaridan biri, Shotlandiyalik Anri Linch quyidagilarni bayon etadi. Birinchi, har bir inson dunyodagi narsalarning sababi bor degan fikrda yuradi. Mana shu fikrning o'zi dindor bo'lishga yetarlidir. Chunki borliq bormi? Uning yaratuvchisi ham bor. Har bir inson bor narsalarning yaratilishi haqida tushunchaga ega. Shuning uchun ham inson o'zi yarata olmagan narsalarni boshqa bir yaratuvchi yaratgan degan fikrga kelishi turgan gap. Ikkinchi, biz barcha insonlar davrida ham ota, xo'jayin, Alloh degan tushunchalarni borligiga ishonch hosil qildik. Uchinchi, ibtidoiy jamoat tuzumida ham diniy e'tiqod pok ravishda bo'lgan, keyinchalik esa afsonalar aralashib ketgan, iqtibos tugadi. Biroq Anri Linch nazariyasi bir muncha vaqtgacha e'tirof etilmadi. Odamlar irqini o'rganish ilmida tarixiy uslub ishlab chiqarilgandan so'nggina mazkur nazariya to'g'ri ekanligi tasdiqlandi. Bu borada Vena Dorul Fununining professori Leopold von Schreder Yevropa hindulari tarixini o'rganishda katta natijalarni qo'lga kiritdi. Bu qadimgi Yevropa hindulari fikrida ham oliy xudo nazariyasi borligini isbotladi. Ularda din uchta asos: tabiatga sig'inish, marhum shaxslarga sig'inish, katta yaratuvchi yaxshilik xudosiga sig'inishdan iborat deydi. Lekin olim mana shu uch narsadan qay biri qadimiyroq ekanligini bayon qilmagan. Xuddi shu vaqtda doktor Kraber Kaliforniya hindulari hayoti tarixidan qator ilmiy asarlar yozib, mazkur eng qadimiy qabilalarda ham katta xudo nazariyasi borligini isbotladi. Hatto ular hamma narsani yaratuvchi qodir va taqdirni egasi bo'lgan ulug' xudoga ishonishgan. Yana bir qancha olimlar insoniyat tarixining barcha davrlarida ham kishilar xudoga ishonganliklarini isbot qilganlar. Doktor Paul Klernos aytadiki, inson doimo o'zining aqlidan kuchli aql va o'zining mahoratidan kuchli mahorat borligini sezib turadi. Mana shuning o'zi ham Allohga bo'lgan ishonchga olib keladi. Iqtibos tugadi. Inson moddiy dalillar bilan Allohni borligini isbotlashi qiyin. Shuning uchun ham Allohning borligiga to'liq ishonish uchun moddiy dalillarning yonida ruhiy dalillar ham bo'lmog'i kerak. Ya'ni bu keng borliqdagi moddiy narsalar to'g'risidagi ma'lumotlarimizni o'zimizdagi muammoli his-tuyg'ular, mehr-muhabbat va turli sezgilar bilan aralashtirganimizda to'liq iymonga erishamiz. Agar biz millionlab o'ta aqlli kishilarning Allohga ishonish sabablarini sinamoqchi bo'lsak, sanoga yeta olmaymiz. Lekin ana shu sabablarning hammasi Allohning borligiga dalolat beruvchi kuchli dalillardir. Insonning aqlini lol qoldiradigan narsalardan biri shuki, mana shu yuqorida zikr etilgan haqiqatni Qur'on 15 asr muqaddam ta'kidlab o'tgan. Chunonchi Alloh subhanahu va taolo Rum surasida shunday deydi: Fa aqim wajhaka lid-din hanifa. فِطْرَةُ اللَّهِ الَّتِي فَطَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا لَا تَبْدِيلَ لِخَلْقِ اللَّهِ ذَلِكَ الدِّينُ الْقَيِّمُ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ مُنِيبِينَ إِلَيْهِ وَاتَّقُوهُ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَلَا تَكُونُوا مِنَ الْمُشْرِكِينَ. بس
Sen haqqa moyil bo'lib, dinga yuz tut. Bu fitrat Alloh odamlarda yaratgan asl tabiatdir. Allohning yaratganini o'zgartirib bo'lmas. Ushbu din qayyumdir. Lekin odamlarni ko'p bilmaslar. Har bir narsada unga qaytuvchi bo'laroq u zotga taqvo qiling, namozni to'kis ado eting va mushriklardan bo'lmang. Qur'oni Karim ta'kidlab aytadiki, din insonning asl tabiatidagi bor narsa. Aslida inson borlikni yaratuvchisiga va bu yaratuvchi yagona ekanligiga ishonadigan bo'lib tug'ilgan. Agar inson o'zi yolg'iz qolib o'ylab ko'rsa, muqarrar shunday fikrga keladi. Lekin Qur'oni Karimda aytib o'tilganidek, bu haqiqatni ko'pchilik bilmaydi. Odamlar dindorlik insonning asl tabiatida borligini tushunib yetmaydilar. Faqat chuqur o'ylaganlar, ilmiy izlanish olib borganlargina buni tushunib yetishlari mumkin. Hech ajablanarli yeri yo'q. Bu Qur'oni Karimning mo'jizasidir. Payg'ambar alayhissalom ham shu ma'noda quyidagi hadisni aytganlar. An Abi Hurayrata anin Nabiy sallallohu alayhi va sallam qol: "Ma min mawludin illa yuladu ala al-fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi am aw yumajjisanihi." Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam: "Har bir tug'ilgan bola faqat fitrat, sof tabiat ila tug'iladi. Ba'zi ota-onasi uni yahudi, yo nasroniy yoki majusi qiladi", dedilar. Buxoriy, Muslim, Abu Dovud va Tirmiziy rivoyat qilgan. Inson og'ir holatga tushganda beixtiyor Xudodan yordam so'rab qoladi. Mana shuning o'zi ham insonning asl tabiatida dindorlik borligiga dalildir. Shu fikrni Marisov degan olim quyidagi iboralar bilan ifoda etadi. Inson tarixining birinchi kunlaridan boshlab hozirgi kungacha beixtiyor o'zidan quvvatli, o'zidan ulug' va yuqori turuvchi bir shaxsni axtaradi. Mana shuning o'zi ham dindorlik insonning asl tabiatida bor ekanligiga katta dalildir. Bu haqiqatni ilm ham ta'kidlaydi. Iqtibos tugadi. Bu borada Qur'oni Karimda ko'pgina oyatlar bor. Misol uchun Rum surasida shunday deyilgan: "Va idza massal innasa durrun da'u robbahum munibina ilayhi summa idza azaqahum minhu rahmatan idza fariqum minhum bi rabbihim yushrikun." Qachon odamlarga zarar yetsa, robbilarining o'zigagina qaytib duo qilurlar. Agar u zot ularga o'zidan rahmat torttirganda, ko'ribsanki, ulardan ba'zi guruhlari robbilariga shirk keltirurlar. Alloh taolo Luqman surasida aytadi: "Va idza ghashiyahum mawjun kadullali da'awallaha mukhlisina lahuddin." Va qachon ularni tog' kabi to'lqin o'rab qolsa, Allohning diniga ixlos etaroq duo qilurlar, deyiladi. Mana shu narsalardan ko'rinib turibdiki, asrimizdagi din to'g'risidagi ilmi ishlar Qur'on aytgan nazariyani isbot qilibdi. Ya'ni Allohga, yaratuvchiga ishonish tuyg'usi insonning asl tabiatiga xos xususiyat ekan. Shuning o'zi ham Qur'on Allohning kitobi ekanligiga katta dalildir.